Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz, qadrdonlar. Mana yana bugun Buxoro avtomashina bozorini sizlarga taqdim etyapman. Buning uchun Murobidjon do'stimizga alohida minnatdorchilik bildiraman. Buxorodan syomkalar jo'natishgan. Murobidjon do'stimizning kanallari videoning opisaniyasida bo'ladi. Kirib, obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Damas birinchisiga ham yetib keldik. Qancha ekan bu narxi? 2600 deyapmiz. 308 deyapsiz, qami bor. Qancha qilishdi aka? Yurgan 3 kurukmi buni? 286. Xo'p, 3 kurukka yaqin-a? Mana do'stlar, mana shu avtomobilni xaridlar bo'lsa, mana talabgorlar bo'lsa, aka bilan bog'lanib, xaridlar olib o'tirishingiz mumkin. Mana akajon, buni kraska bo'lgan joylar qayerda? Zang chapanchalarga, chaqa-chuqonlarga bo'lgan. Kundachalar bor, to'g'rimi? Udarlarichi? Xo'p, balonlari yaxshi. Metallari bor. 2006-yil. 37 millionmi? 38 million. Balon prapan ekan mana. Moshina qayerdan kelgan? Shahar, tuman? Chorbakir. Chorbakir, Amroboddan. Xo'p. Yilini nima deysiz aka? 2006. 2006-yil. Yurgani 3 guruh. Xo'p, tumandan. Telefon nomeringiz? Hozir telefon nomeri ko'rdim. Ko'ring aka shuni. Xo'p. Mana do'stlar, mana shu avtomobilga xaridorlar bo'lsa, mana hozir nomerlarni pastga joylashtiramiz. Gaplashib aytishamiz. Yo'qsonlik nomer. 90lik 340 58 37. Ajon sadoz nersin. 7000 gaplar deyapmiz mana. Xo'p, 2007-yil. Nexa Ramon olmoqchi bo'lgan do'stlarimiz bo'lsalar, mana kondisioner. Hamma narsa bor, mana oyna ko'targichlarimiz, mana hammasi ishlaydi. 27 ta probeg, ha? Xo'p, boshqa qayerda aka? Buxoro tuman. Buxoro, Buxoro. Kraskalari qanday? Bor, ana pastlariga bor. Bitmasalar bor, ha? Mana. Nexa Ramonga mana. Talabgorlar bo'lsa, aka bilan bog'lanib, xaridni amalga oshirish mumkin. Bu yetinchi. Xo'p, to'g'ajon, qaynisiz? Bor, bor. Mashinangiz Buxoro shahardan? Yurgani 20 dedingizmi? Ha. Yili 17. Aha. So'ratganingiz 7 ta? 7000 ta? Telefoningiz endi? 90lik. 710 75 75. To'g'ajon, savdo o'z bersin. Qancha yurapsiz? 2003-yil, 34 million so'm. Yurgani qancha kurak aka? 250. 250. 2.5 kurak yuribdi, ha? Qayerdan aka mashina? Jondor tumanidan. No, kraska joylari qayerda buni? Balonlari, xo'p. Mana, hozir nima ishlari bor? O'z mislari bor do'stlar. Mana. Mana shu avtomobilga mana qiziqqanlar bo'lsa, mana. Masalan, xaridorlar bo'lsa, uch yarim kurak yurgan, 30 million dedingiz aka? 34 millionmi? Xo'p, telefoningiz akajon? 23 93 37 95. Aka, nasa do'z bersin aka. Mana do'stlar, Damas yil nasi ekan aka jon bu yo'q. Kraska bo'lgan joylar bormi? Pitta joylari. Haqiqatda shu, rahmat. Xo'sh, mana balonlar. Balonlari zo'r. Yurgani qancha ekan aka buni? 2 kurok. 270. Mana do'stlar. Balonlar, metallar qo'yilgan. Mana. Mana shu davlat xaridorlar bo'lsa, mana aka bilan bog'lanib, xaridni amalga oshirishingiz mumkin. Mana do'stlar. Arqalar yaxshi. Mana.
Akajon mashina Buxoro tuman, Qaraqo'rg'on tuman, Bobke tumanidan. Yili? Serotganingiz? 2008. Telefoningiz aka? 502-99 bilan. 0284. Akajon sa'd o'zbekchilar gaplar mana. Mana do'stlar, Damas olmoqchi bo'lgan do'stlarimiz bo'lsalar. Yurgan qancha ekan aka buni? 73 ta yurgan. 73 ta. Qancha so'rayapsizlar aka? 5.5 so'rayapmiz. 5.5 so'rayapsizlar. Kraskaradnoy. Mashin qayerdan aka? Prometan. Prometan tumanidan, ha? Mana do'stlar, 73 ming ta yurgan ekan. Alo. Mana shu avtomobil qiziqqanlar bo'lsa, pastakani o'rlarni joylashtiramiz. Keyinroq xaratlarni amalga oshirishingiz mumkin. Mana metallar qo'yilgan deyaptilar, mana balonlari yangi. Balon yangi ekan, ha? Yangi balonlar. Bitta kishi shuni ochardik. Mana yangi. Ha, choymet dedim-chi. Ha, aka telefoningizni aytasizmi? 94. 544-7007. Bedosad o'zbersin. Bu massiv bishu oxiri 5200 ga beramiz. 5200 ga variant barter ham bo'ladimi? Yo'q, yo'q. Narximizni gaplashamiz, ha? Bo'ldi. Mashina Romitan tumanidan. Ha. Yurgani 73 dedimi? Shunday, shunday. 73 ta. Bo'ldi. Telefon 5000. 2005 yil mana. Tamam, 2015 ha. 2015 yil deyaptir. Ha, shunoqdan, shunoqdan. Mana shu Damas so'ragan do'stlarimiz. Namoz garxona bermay bilin. Mana. 2015. 2015 yil yurgani? Yurgani? Yo'q, uni nima qilasiz? Xo'p. Ha, ha. So'ratganingiz qancha? Uni so'ratganimiz 6300. 2015 radnoy kraskasiga javob. Ochaym. Mana do'stlar. Damas olmoqchi bo'lgan do'stlarimiz, mana shu pastda akaning nomini telefonlarni joylashtiramiz. Aka bilan bog'lanib, xaridni amalga oshirsangiz bo'ladi. Alo. Mana Damas. Ha. Detallari bor ekan mana. Ramalari butun. Nima qilyapsiz? Bari butun. Xo'p. Yili 15. Narxi? Narxi 6300. 6300. Mashina metan tumanidan, metanchilari bor. Telefonni bersangiz 94 544 7007. Akajon, Damaslarni boshladik. Mana. 2019 yil ekan. Mana. Aka yurgani qancha ekan? 1.5 ta. 1.5 ta. Mana. Qani. 8000 600. Variant barter ham bo'ladimi aka? Barter bo'ladi. Barter nimaga bo'ladi? Kobul. Shuna qarabdi. Lyovkoyasi. Kobul, Gentra, Matiz, Spark. Mana bu. Yangi labo. Metan ham qo'yilgan. Zavodski metanlik, ha? E, mana printing bo'lganlar mana. Laboda mana. Xaridorlarimiz bilsalar mana. Zavoddan metan bilan kelgan bu. Qoya. La bu xaridorlar bo'lsa. Mana. Aga jamoa siz Buxoro shahar tuman? Shahar. Buxoro shahar. Telefoningizni aytasizmi? 98 bilan. 770-7050. 770. Aga savdo o'zgarsin. Mayli aka. Nexia 2. Ga xaridorlar bo'lsa. Mashina aka bilan bog'lanishingiz mumkin. Oq Nexia yillari 2015 yil. Xo'p, balkalari joyida, yo'riqlari yo'q ekan. Xo'p, toza. Bu motorlarni ko'ramiz. Ular ham sizga ko'rinadigan Range Rover ismlari. Yaxshi, Land Rover. Ismlari ham qiziq aytadi bular mana. Xo'p. Mana bu kanserlarimiz bor ekan. Ol taraflardan. Yaxshi. Aga kraska nolik to'g'ri joylari bormi? To'zami? Qancha yurasiz? 6800.
Balonları yaxşı, sağlam görürsüz. Şola qilingan mana rezinkalar tashalgan. O'zini rad noy mana. Nexa chiqoldi. Mana. Nexa chiqoldi. Bizlar mana. Qish bilan aka. 6800 dollar adashmasam unda. 6800 2025-yil. 2025-yil. Moshina qayerdan akajon? Buxoro shahar tuman. Bo'lib keldi. Bo'lib ketdi mendan. Telefoningiz aka? 93 yillik. 682-2028. Yurgan qancha? 41 ming. 41 mingda. Akajon rahmat. Desa mana avtomobillar yana davom etamiz. Nexia. Xo'p, mana balonlarimiz. Yana shu joyga yana murojaat qilamiz. Qolgan joylari oldi. Oldi rama joylari asosan ana shu joylarda mana kamchiliklar sezilib qolsa. Mana yo'q, hamma joy zaklovka qilingan ekan. Mana o'zi o'zimiz zaklovkada joylashgan. Xo'p, mana bu yo'qlarda. Sol taraflari. O'zimiz o'z ko'zimizga qaradik. Uzr ko'ramiz. Ana o'ziniki ekan. Mana o'zimiz emasmiz, mana yumshoq bo'ladi o'zini. Bu da. Xarid na valga o'shlarimiz mumkin mana. Poli qilish kerak, rezinkalar tashalgan. 5800 yil. Orqalari gazlar qo'yilgan. Orqalari toza. Xo'p. Zaxtasi balonlar yangi. Tamprat. Qaysi joyda ekan? Avtomobil mana. Har dollar bo'lsa. Akajon, bu Qora shahar tuman. Qora tumandan. Telefoningiz aka? 0402 0291. Yurgan qancha ekan? 62. 62 ta. O'sha taraf kraska bo'lgan tomonmi? Siz mana Nexia 1 so'ragan do'stlarimiz bo'lsalar, mana balonlari, balonlari sassiyasi zo'r ekan. Pastda mana tumanliklar bor. 2007-yil. Ol taraflari, ol taraflari. Toza. Balka bir yo'q. Mana keyinglarni ko'ramiz. Mana avtomatlar sassiyasi yaxshi. Balkalari. Yoriqlar yo'qdan kuzov oldida. Sassiyasi tik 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 ekan mana o'shunchani. Zo'r ekan sassiyasi. Kraskalari ham. Akajon, mashinangiz qayerdan? Buxoro shahar tuman. Buxoro shahardan. Qancha so'rayapsiz? 5300. Yurgani qancha ekan aka? 200 mingda olib yurgan. 200 mingda. Lekin kuzov zo'r ekan aka. Oldida yo'riq, quruq hech narsasi yo'q. Kuzov toza ekan. Kraskasi bo'lganmi aka tashqari tarafdan? Zanjirlari qilingan. Zanjirlari mavjud yo'q. Mana. Bo'z bo'ya o'sha ko'rgan paytimizda ko'rdik mana. Oldida hech qanday zarbasi yo'q. Pitno bo'lmagan mushi kamdan kamira 2007-yilda chiqqan mushi mana. Bu hech narsani olmaydi mana. Mana shu yo'llari deb mana pitno yo'llari bor. Mana do'stlar. Olgandan keyin balonni yangilasa ham bo'ladi, minib yursa ham bo'ladi. Shu avtomobilga xaridorlar bo'lsa, aka bilan bog'lanib, xaridni amalga oshirishlaringiz mumkin. Telefonni zakaz. Benzinmi, propan yoki chi? Metan. Metan. Bittagi nomerni zating. 490-30. 91lik. Sat o'zbek bersin aytamiz.
15. Nexia bo'lsa mana. Bilimlarni ishga solsa. Mana. Nexia 2000. 2004-chi. 2004 buna ultrafik krasa gibi bir şey. Balon sosyalleri yakışık. Arkadaşlar yürü gene kança yıkan? 217'de. 217'de. Kança süre yapsız? Sörü yanımda sörü yanımda. Sörü yanımda. Boşun kereden haka? Kogon. Tuman. Kogon tuman'dan. Kogon şahar. Telefonu saka? 91'lik. 403 olmuş bir 44. Rahmat aka, savdo qilasiz. Yillar chekin aka? 50 10. 2000-chi yil. Qancha yurasizlar aka bunda? 150 million. 5 ta kelsa. 50 million so'm. Pidno restovka joylar bormi aka? 50 million. Pidno restovka joylar bormi aka? Qayerda aka? Kabulistan. Xo'p, onlarga zarba yo'q ekan ha buni. Mana o'ldiramiz butun buni hamma zaklovga turibdi. Xo'p, mana bu yo'lni ko'ramiz. Bu yo'l ham yaxshi. Yaxshi lajronlar ham turibdi. Motor ochilmagan ha? Yo'q. Xo'p, motor ochilmagan. 5 million. 2000-chi yil. Salonlari yaxshi. 5 million. Nima qilish kerak? Etish kerak ishlarni. Xo'p. Yaptı sol polik. Qayeradi. Mana do'stlar. Mana shu avtomobil xaridorlar bo'lsa, buni telefon qilib, aka bilan bog'lanib, xaridan olib tursangiz mumkin. Balonlari yaxshi. Akajon telefonunuzu aytasiz. Telefon 476 47 70. 93'lik ha? 93'lik. Yurgani qancha akajon? 170'da. 170'da. Aka savdo bersin. Sağ olun ha. Moshina akajon Buxoro shahar tuman? Buxoro tuman. Buxoro tuman qaysi tumandan? Qabulamoqda. Qabulamoqda.